salom do'stlar bugun antiradarni bazasini yangilash uchun video qo'llanma qilmoqchi edim mandagi antiradar hozir yetmish besh nol s mana shuni обновление qilamiz birga manimcha sizlarga ham foydali video bo'ladi degan umiddaman antiradarni hozir mana bu qismi kerak bo'ladi va hozir karobkasini ochamiz karobkasida o'zini kabeli bo'ladia kabeli bor man shu kabeli faqat anaqa uchun kerak bo'ladi обновление qilish uchun kerak bo'ladi mana ko'rib turibsizlar mana shu kabel kerak bo'ladi joyi bor edi bir tomonini tiqdik bir tomonini a radar mana bunaqa joyi bor bilsanglar yani. mana bu tomoniga tokka ulanadi bu tomoni bo'lsa mana shu обновление uchun o'zini kabeli bor kabel tiqadigan joyi bor to'rdik tiqqanimizdan keyin mana shunday ovoz chiqadi o'zi ovoz chiqdi keyin bo'sa hozir biz birinchi qiladigan ishimiz e, neolin neonline ru saytiga kirib olamiz ne online ru saytiga kirdik va обновления degan joyga kiramiz kirganimizdan keyin bu yerda обновление qilish radar detector degan bosamiz bu yoqda o'zingiz xohlagan masalan antradariglar mana bu yerda o'zi anaqasi yozib qo'yilgan bo'ladi modeli o'sha modelinin o'zinglar tanlab olasizlar masalan qirq uch nol nol bor qirq besh nol nol mana bu yerda sakson yetti nol nol esgacha bor bizaki sakson yetmish besh nol nol es o'shaning uchun o'shani tanlaymiz keyin antradaringlarni mana bu yerida bilsanglar anaqasi bo'ladi mana bu yerda o'zi yozib qo'yilgan bo'ladi hozir ko'rsataman sizlarga mana bu yerda o'zi yili yozilgan bmaniki ikki ming o'n to'qqiz yozilgan hozir qanaqadir kamerada yaxshi ko'rinmayapti ikki ming o'n to'qqiz yozilgan manikida ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'n birinchi oy yozilgan bu yoqda proshivkasida mana ko'rib turibsizlar ikki ming yigirmanchi yil dekabrda proshivka chiqqan ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirmanchi dekabrda proshivka chiqqan lekin mani radarim ikki ming o'n to'qqizinchi yil noyabr oyida chiqqan ya'ni bu proshivka qilish kerak degani prosшикаsi yangilanishi kerak bo'ladi buni skacаtь qilib olamiz mana skahat bo'ati bu yoqda keyin bo'lsa uh, mana buni programma для обновления скачат qilib olamiz va mana bu programmani скачатt qilib olamiz mana rossiya uchun va снг davlatlari uchun uh, bo'ladi mana mana bu mana man, bu man, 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 faylni skaчать qilib olamiz buni skachat qilib olamiz va buni skaчt qilib olamiz keyin uh, qilamiz bu yerda mana proshivkalari bor keyin mana bu tugmachaga bosamiz chiqdi bundan oldin bitta narsa qilishimiz kerak bo'lardi hozir sizlarga ko'rsataman загрузка ga kirganimizdan keyin keyin mana mana bu papkaga kiramiz bosganimizdan keyin anaqa qilib olamiz излит fayli qilib oamiz keyin mana b misk o'ng tomonini bosamizda измелить papkani bosamiz mana papka chiqdi va mana buni ichiga kiramiz papkani ichiga keyin mana manbu programmani ichiga kiramiz kirganimizdan keyin biz mana уже mana bu yerda antradarimiz ulanganligi haqida ma'lumot beryapti man просто база данных yangilamoqchiman прошипка qilmoqchi emasman o'shaning uchun hozir kirib boya skat qilib qolgan faylimiz borku man mana bu yerdagi mana bu skac qolgan mana bu база данных o'sha joyga belgilaymiz belgiladik belgilagandan keyin downloadni bosamiz mana bo'ldi okey ni bosamiz va chiqib ketamiz antiradarimiz o'zi tayyor bo'ldi